Assalomu alaykum. Aka-uka gaptosh qo'zlari, xonadonlar, uydagilar, birla hamma yaxshimi? Akalar qo'limda ishtima yo'q. Tilovchni olib, bozordan kelib, yerimni tashayapman. Yaxshilab e'tibor berib turinglar, qarab turinglar mana. Qizil hakkalar belayapman. Xudohalasi inshaalloh ko'rsatib bitta-bitta tashab, qaysi narx, qaysi modalligini atib tashab beraman xudohalasi. Mana. O'tgan safar Rossiyada turib sochlarga, hakkalarga ishqob bo'lishgan ekan, hammasini berib yubordim. Bu sefer ham xudo xolasa qo'ldan kelgancha ko'rasizlar, bitta-bitta tashab ko'rsataman inshaalloh. Bir qizil hakka. Yo'q, ko'tarilma, ko'tarilma. O'zingni bos. Biror hatto yurasan, xudo xolasa inshaalloh nasib qo'shilib qolsa shu termiz 13da uchib yuraverasan. Ammo senga azor berilmaydi. Iloj boricha seni shunga o'rgatamiz xudo xolasa seni inshaalloh. Agar mabodo birontalar ushlasa, aka biz ushladik desa, mayli pulini berib olamiz. Bo'lmasa, mayli olamiz. İşte. İşte ne? Bugungi olgan kaptanlarim. Oh, maşallah. Joni hisobidir. Qizi jup-jup bo'lsa, dara guldiradi. Siraz guldiradi. Bunga parvas ekan bu. Buni pari boshqa ekan ammo. Ishqozda bo'lsa, mana 3 ta, 4-tinchisi mana. 4-tinchisi mana. Yo, qaytarqinga, qayt. Qaytarqinga. Yetti tuxum bor ekan. 4 tuxum bor ekan. Kakras kim olsa, baxtli tuxumi bilan oladi, bemalol uchiraveradi. Yo'q desa, o'zimiz qaydaymiz xudo xolasi inshaalloh. Mayli. Qo'lda bo'lsa beramiz, haydaym xudo xolasa. Ana, zo'r bo'ldi. 4 ta bo'ldi. Xo'p, 4 taga 5-inchisi mana. Oh, joning sog' bo'l. Otasi ana shu ekanda. Otasi ekanda ana shu. Taqillayapti. Otasi ekan ana shu. Akalar baylashga ham qarab turinglar. Ana baylash kerak, u bo'ldi, so'rayotmanglar mana. Tilovchni olib turib, qo'limga sanchib, oyog'imga sanchib tilama deyapman, tilamayapti, sekin-sekin belib olyapti mana. Mana. Ana. Mana. 5ta bo'ldi, uni jumanacha qoldi endi. Kel jana var. Kel. Hakkani ham oldim. Uzoqni padarka qildim to'kkan aka. Toshkentni olib kelgandim, yangi qurg'onlik. Vohob akani jiyani ekan, Vohob aka qopqon berdim ukonga. Jiyaniman dedi, Alloh rozi bo'lsin, gap yo'q, ukonim. Shunday debdi Zohid aka, dushi boqing sizga dedi. Rahmat ko'ya dedim. Bugun 3 ta katta podarka bo'ldi. Gap yo'q. Muxlislar ham ko'payapti, borgan sari kaptanlar berishi, mana ballari. Akalar mana shular bitta bir pari bor ichida, kimini takla mana. Buni takla mana. Buni takla, buni hakkani ham yetib yuboradi Rustamjon, o'ynashiga ham, chug'iga ham javob. O'g'lim aldamayman dedilar, hop amaki deb oldim ammo mana. Qani? Ko'ramizda, agar o'ynaydigan bo'lsa, gap yo'q amaki, zo'r ekan, o'ynar ekan deb qo'yamiz xudo xolasi. Hakkalarni ham ballarini zo'rlar balasi, Rustam aka, bexijolat o'yini uchiga gap yo'q. Bobodagi agar ishqovozlar bo'lsa, kelib, aka bizniki desa, mayli beramiz. Uchirish olsin, mayli. O'zimiz ikki ham chiqib berdilar, gap yo'q. Mana. Mana akalar, endi buni Zog'di Abdushu aka, boqing deyshti biz. Zog'lar hali Toshkentda, Samarqandda bo'layotgan zog'lardan ayolan giribon qilib yuradigan kaptanlar bular. Mana, buni ham belayman. Olgan kaptanlar mana shu shomdan keyin xudo xolasi qo'shiladi shu kaptanlar. Ungacha turaveradi. Hozir qapasga solib qo'yaman. Qapasdan olib shomdan keyin qo'shib qo'yaman xudo xolasi. Ungacha yuraveradi, qo'shmayman. Yapti ochig'i. Mana. Mana. Zog'ini ham ko'ringlar, mashalloh, gap yo'q, zo'r. Endi hozir bu yerda yulovni tashlaymiz, hakkachalarni tashlaymiz. Hakkachalar belab, bir qanoti belab ekan hakkachalarni. Bitta qanoti belab ekan xalos. Bu qanotini ham belab qo'yaveringlar, mayli. Gap yo'q. Mana. Bitta qanotini ham belab qo'ying. Mana, buni ham tashladim. Buni tovoq ekan. Atdim hali qanoti shada qanot bo'lib qopti dedim-ku. Mana shu shada qanotni loybotcha belash kerak. Shada qanot bo'lib qopti mana. Mana. Bir qiyig'i bor ekan qanotida. Mana, kela ko'ringlar. Mana, agar olgan kaptanlari mana shular
Endi mana ularda hozir yerim masalan bitta-bitta baylayman. Turkmenam nar ekan, kuyi ham nar ekan, bu oqchuqarniki sotmayman uni. Olib ko'kcha to'g'liq egasiga beramiz. Qiyiq ekan, oqlisi yangi chiqyotgan dizza. Miki Rubinniki mana olma yomon ekan. Akalar mana tomosha qilinglar, mana. Mana. Qizil hakka, hakka zo taklilar. Kimlargadir yo'qsa, ikki parini beramiz, bir parini olib qolamiz, mana. Ko'ringlar. Videolar, muomalalar yoqqa bitta obuna bo'lib, like deb bosinglar.